Dollar bor yurtdoshlar, dollarning rasmiy kursi pastlaganini eshitdingizmi? Assalomu alaykum. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni. O'zbekistonda va butun dunyoda sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'ying. Markaziy bank 20-dekabrdan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 18.90 so'mga pastlab 10.821 so'mni tashkil qildi. Yevro 1.35 so'mga ko'tarilib 12.265 so'm bo'ldi. 15-dekabr kuni dollar kursi 10.900 so'mga qadar ko'tarilgan edi. Dollar borlarga endi xushxabar. Hisob palatasi 2022 yilda dollar kursi 11.300 so'mga qadar ko'tarilishini prognoz qildi. O'zbekistondagi tadbirkorlarga xushxabar. Valyuta ayirboshlash xizmatlarini ko'rsatishga ruxsat berilishi mumkin.